Odil Yoqubov, Ulug'bek xazinasi. Rahlariga tilla tasmalar qoqilib zinatlangan og'ir eshik sekin ochilib, Amir Sulton jondor ko'rindi. Bandini keltirdim, davlat panoh. Shahzoda kirsin degan ma'noda bosh irg'adi. Amir jondor orqaga chekinib, uning o'rniga Aliqushchi kirdi. Kirdi-yu, bilinar-bilinmas bosh irg'ab salom bergan bo'ldi-yu, madori quriganday ko'zlarini yumib devorga suyandi. Mirzo Abdullatov qahri kelib, "Tiz cho'k, ey nobakor!" deb baqirgisi keldi. Lekin dilida uyg'ongan qiziqsinish ustun kelib, hayrat bilan tikilib qoldi. Boshiga darveshlarning quloqiga o'xshagan mo'risimon qalpoq, egniga qora jun chakmon kiygan bu novcha qoq suyak odam go'yo hech o'zgarmagan edi. Qora mag'izdan kelgan uzunchoq ozg'in yuzida lablarini qimtib, ochiq ko'ksini kerinqirab, go'yo shahzodani ko'rmaganday ko'zlarini yumib turishida, birinchi ko'rishidayoq shahzodani hayratga solgan o'sha shuur, o'sha qat'iyat bor. Faqat qisqagina cho'qqi soqoliga bitta yarimta oq tushgan. Ustozi qanday takabbur bo'lsa, bu ham shunday takabbur, xayolidan o'tdi shahzodaning. Aliqushchi go'yo uning fikriga tushunganday ko'zini ochdi-yu, qandildagi shamlarning charog'on shulasiga tob bera olmay qayta yumdi. Hayhot, atigi bir hafta 10 kun avval bu charog'on xonada, bu oltin taxtda jannat makon ustod o'ltirgan edi. Xuddi shu oltin kursida o'tirib, unga Aliqushchiga ko'nglidagi dardlarini izhor etgan, so'nggi vasiyatlarini, tilaklarini aytgan edi. Endi bu kursida o'z pushti panohini qatl qilgan bu riyokor qotil, u padar kush o'tiribdi. Ha, uning riyokor bir qotil, xunxur bir padar kush ekani chehrasidan, sirak mo'ylovining sovuq dikrayishidan, bejo yongan ko'zlaridan ko'rinib turibdi. Ko'kimtir tusga kirgan zahil yuzida yomon bir xastalikning nishonasi, ko'zlarida allaqanday qo'rquv, yo'q, qo'rquv emas, telbalik bor. Ko'zlarini ochmaydi. Menday sohibi tojdan hayiqmaydi. Shahzoda qo'llarini oltin kursining suyanchig'iga tirab, shitob bilan o'rnidan turdi. "Mavlona Ali," dedi u kinoya bilan. "Bu dargohga uxlagani kelmagandirsiz. Oching ko'zingizni." Aliqushchi kafti bilan ko'zlarini shuladan to'sib boshini ko'tardi. "Af etgaysiz, shahzoda. Zulmatga o'rgangan ko'zim bu shulaga chidamaydir. Zulmatdan qutulmoq Mavlononing o'z izmi ixtiyoridadir," dedi shahzoda ma'nodor kulimsirab. "Kamina, seni qilichidan qon tomgan bir qattol desam, tulkilikni ham bilasanmi?" "So'zingizni anglamadim, shahzoda." Mirzo Abdullatov yal-yal yongan sheroziy gilamlarni tovushsizgina bosib, eshikka yaqinroq keldi. Uning ko'kimtir, kasalmand chehrasida, chuqur botgan sarg'ish ko'zlarida allaqanday ichki bir dard, qandaydir mungli ifoda paydo bo'ldi-yu, ustodning mahzun chehrasiga o'xshab ketdi. "Mavlona Ali, men sizday donoyi davronni behad hurmat qilaman. Shu boisdan bilmoqchiman, siz faqirni kim deb bilasiz?" Shahzodaning ovozi favqulodda g'amgin eshitildi. "Yo darig, bu nobakor ne deydi? Muddaosi ne? Ko'nglimni eritmoqmi? Ko'nglimni eritib o'ziga tobe qilmoqmi?" Aliqushchi shahzodaning g'amgin nigohidan ko'zini uzib, bir nuqtaga tikilib qoldi. "Nechun indamaysiz, Mavlono?" dedi shahzoda allaqanday o'ksib. "Menga ayon, siz meni o'z vali ne'mati, o'z qiblagohi bilan toju taxt talashgan bir nobakor zurriyot, el ulus osoyishtaligini buzgan bir mustabid, ahli urfon g'animi bo'lmish johil bir gumroh deb bilasiz. Va lekin," shahzoda ko'ziga yosh kelgan odamday to'satdan qult-qult yutinib indamay qoldi. Aliqushchi uning g'amgin ko'zlariga ko'zi tushishidan qo'rqib, hamon yerga qarab turar, xayolidan esa boyaga fikr chiqmas, shahzodaning maqsadiga tushuna olmay qiynalardi. Dar haqiqat, o'z padari poki bilan saltanat talashgan, toju taxt deb uni qatl qilgan, hokimlik jilovi qo'liga tekkan hamon barcha ma'rifat dargohlariga qulf ostirib, barcha ilm ahlini tum taraqay qilgan bu hokimi mutlaq nechun uning oldida, hibsda yotgan bir banda oldida o'zini oqlamoqqa urinadi? Nechun ko'z yosh to'kadi?
lekin, dedi shahzoda o'zini bosib olib. Osibanda o'z padarimni taxtdan sarnigon qilgan bo'lsam, bu yumushni mulki islom yo'lida qilganman, Mavlono. Menga ayon, siz ul zotni ustod deb bilasiz. Va lekin, ne qilay? Ul zot hadisni hukmi on bilmay, shariati Mustafoni dasturul amal tutmay, betafoqlik qilsa ne chora? Dedi shahzoda va go'yo ali qushchi e'tiroz bildirishidan qo'rqqanday bir yutinib davom etdi. Yo'q, mening ilmu fununga qarshilik qilmoq niyatim yo'q, Mavlono. Faqat ilm deb Haq taoloni unutmoq joiz emasdir. Ali qushchi yuragida uyg'ongan tug'yonni zo'rg'a bosib, "Beayb Parvardigor shahzoda," dedi sekin. Ul bandayi pokni Haq taolo bu fano dargohidan o'z oromgohiga chorlamishdir. Xudovandi Karim dargohiga parvoz etgan osiy bandani yomonlamoq, uning qilmishlarini so'zlamoq gunohi azimdir shahzoda. Ali qushchi shahzodaning yuziga qaramadi, lekin uning gap topolmay, dami ichiga tushib ketganini sezdi. Ancha sukutdan keyin shahzoda, "Ne chora?" dedi uf tortib. "1-2 ma'lum xunxorlar bu ma'shum ishni qilgandir. Parvardigori olam shohid Mavlono. Eshitib qon yig'ladim. Bu ma'shum yumushga bosh qo'shgan barcha qotillarni tuttirib, barining kallasini oldirdim Mavlono." Ali qushchi yuragi muzlab shahzodaga yalt etib qaradi. Mirzo Abdullatov oltin kursiga suyanib qaqqayib turar, uning rangi o'chgan, qilich bandini changallab olgan qo'li dir-dir titrar edi. Ali qushchi yana ko'zini olib qochdi. Bas, bu mislsiz tuballik, bu riyokorlikka chek qo'ymoq darkor. Shahzoda, kaminaga bu so'zni so'zlamoqdan murodingiz ne? Murodim, dedi shahzoda. Murodim sizday ilm ahliga haqiqatni yetkazmoqdir. Haqiqatni aytmoqmi yo uni yashirmoqmi? Shahzoda ali qushchidan javob kutib sukut saqlardi. Lekin ali qushchidan sas chiqmas, u hamo yerga tikilib qovog'ini solib turar, uning bu turishida qandaydir isyonkor bir narsa bor edi. Shahzoda qalbida uyg'onayotgan g'azab bilan olishib, "Men bilaman," dedi. "Barcha ilm ahlining dilida ne borligini bilaman. Maqsadlari ne? Barini bilaman, Mavlono." "Shahzoda," dedi ali qushchi, "siz haqiqatdan so'z ochdingiz. Agarchi siz aytgan so'zlar haqiqat bo'lsa, ilm ahli ne deydi? Bundan qo'rqmagaysiz. Zero bandasi ne demasin, haqiqat haqiqatligicha qoladir. Basharti muddaoingiz shu bo'lsa. Muddaom bu haqiqatni barcha ahli mu'minga yetkazmoqdir. Faqat bu ishda sizday fozillarning yordamiga muhtoj men, Mavlono. Yo toba, qachondan beri bu padarkush faqir bo'lmish?" Shahzoda ali qushchining sukutini o'zicha tushundi chamasi, "Ma'zur tutgaysiz, Mavlono," dedi yana ovozi muloyimlashib. "Nobakor amirlar sizday allomalar sarbonini beruxsat hibsga olibdilar. Bas, alhol martabangiz burungidan ham yuksakroq bo'ladir." Ali qushchining esiga sovuq, zim-ziyo hibsxona tushdi. Kana va burgalar bijg'ib yurgan g'adir-budir devorlar ko'z oldiga kelib, a'zoyi badani jimirlab ketdi. "Tilasangiz devonga olamiz, devonbegi bo'lasiz. Tilasangiz saroyda muarrixlik qilasiz. Yoningizga o'zingiz istagan fuzalo va shuaroni olib, saltanat yumushlarini qalamga olib o'ltirasiz." "Ha, yonimga istagan shoirlar va fozillarni olib, senday padarkushning razil yumushlaringni yashirib, kitob bitamen. Bo'lg'usi avlodlardan qatl-u qirg'inlaringni berkitib, madhu sano o'qiyman. Shon shuhratingni ulug'lab risolayu qasidalar yozaman. Yo Rabbi, o'zing madad ber. Ustodning pokiza ruhini shod etmoq o'rniga unga qilich ko'targan bu padarkushni madhlab, tongla mahsharda ul bandayi pokning ko'ziga qay ko'z bilan qarayman." Ali qushchi xayolini chulg'ab olgan tumandan qutilmoqchi bo'lganday boshini qattiq silkib ko'zini ochdi. Shahzoda uning ro'parasida turar, uning kirtaygan ko'zlarida soxta tabassum jilva qilardi. "Kechirgaysiz shahzoda, kamina muarrix emasman kim. Saroy yumushlarini kitobga bitsam. O'zingiz bitmasangiz, bosh donishlarga bosh bo'lasiz. Tilasangiz Hirotdan mashhur muarrixlar chaqirtiramiz." "Af etgaysiz. Ul zukko muarrixlar bandayi ojizning rahnamoligiga muhtoj emasdirlar." Shahzodaning yupqa lablaridagi soxta tabassum ohista so'nib, ko'zlari qisila boshladi.
Muarrixlik qilmasangiz, saroyda munajjimlik qilasiz. Bu ishda ham ma'furdir men, shahzoda, kamina ilmi nujumdan bexabar men. Bas, Mirzo Abdulatifning qisilgan ko'zlarida sovuq uchqunlar chaqnadi. Men sening murodingni bilaman, betafiq. Sen qiblagohimni yo'ldan urgan, Allohning qudratiga shak keltirgan kofir sen. Sen barcha allomalarni chalg'itgan murtad sen. Murtad. Ali Xushchi uning nigohida xuddi quturgan itning ko'zlarida bo'ladigan mudhish bir ifodani ko'rib, ko'zini yumdi. Yo tavba, nahot barcha ilm ahlining taqdiri, butkul mavaraun nahr taqdiri, aqli xushidan ayrilgan shu tilbaning qo'liga tushsa. Tilla qayda? To'satdan so'radi shahzoda. Qaysi tilla? Ul diyonatsiz shoh bobom Amir Temur xazinasidan o'g'irlab, senga topshirgan quyma tillalarni aytaman. Diyonatsiz shoh topshirgan xorijiy bedillar bitgan kitoblarni aytaman. Shahzoda, o'z padari pokingizni diyonatsiz shoh demoq. Bas, so'zla, iblisi layin, bedillar bitgan kufr kitoblarini yashirmoqdan muddaoing ne? Barcha bandayi bo'minlarni yo'ldan urmoqmi? Haq yo'lidan qaytarib kofirlar diniga kiritmoqmi? Ayt iblis. Shahzoda labining chetlari ko'pirib, ali xushchini yoqasidan ushladi. Oltin va javohirlarni yashirmoqdan maqsading ne? Fitna qo'zg'ab meni sarnigun qilmoqmi? Ali xushchi yuziga sachragan tupukdan jirg'anib ketdi. Uning dilida uyg'ongan va bir zum a'zoyi badanini karaxt qilib qo'ygan mudhish qo'rquv to'satdan zo'r ichki tug'yon bilan almashdi. U shahzodani siltab tashlamoqchi bo'ldi-yu, to'satdan negadir hujrada yiqilib qolgan enasi tillabibi esiga tushib, bir daqiqa ikkilanib turdi. So'ng qalbidagi tug'yon ustun kelib qaddini rostladi. Qaltiroq bosgan shahzoda hamo uning yoqasiga yopishib silker, ko'pik sachratib takrorlar edi. Top tillalarni, yo darhol topasen, yo. Ali xushchi omburday metin panjalari bilan uni bilaklaridan ushlab qattiq siqdi. Tort qo'lingni shahzoda, dedi hansirab. Tilasang shamshiringni olib chopib tashlarsen, tilasang zindoningda chiritarsen, ammo qo'lingni tort yoqamdan. U shahzodaning qo'llarini yoqasidan uzib, ko'kragidan itarib yubordi. Mirzo Abdulatif gandiraklab borib taxt oldiga, zinaga qoqilib ketdi-yu, oltin kursini ushlab qoldi. U nima bo'lganini tushuna olmay, bir zum talmovsirab turdi. Keyin ovozining boricha, "Saroybon, Amir jondor, kim bor?" deb baqirdi. Eshikda bir-birini turtgan Amir jondor bilan boshiga surmarang salla o'ragan zanji sifat saroybon ko'rindi. Olib chiq bu azozilni. Olib chiq kishalla. Endilikda umri zindonda o'tsin. Shahzoda saroybonga qarab shunday dedi-da, hansirab Amir jondorga yuzlandi. Mavlono kim edi? Mavlono Muhiddin qayda? Mavlono Muhiddin darvozaxonada davlat panohimga arzi ixlos bildirmoqqa muntazirdir. Ayt kirsin. Xonadan chiqayotgan ali xushchi Mavlono Muhiddinning ismini eshitib to'xtadi. Balxlik saroybon bilan Amir jondor uning qo'llariga yopishdi. Lekin ali xushchi ularni siltab tashlab shahzodaga o'girilib qaradi. Ko'zlarining kosasi o'ynagan Mirzo Abdulatif bir nuqtaga tikilganicha xonaning o'rtasida oyoqlarini kerib turar, u go'yo hamma narsani unutgan, allaqanday mudhish o'ylar bilan band edi. Shahzoda ali xushchi eshik kesakisiga oyoqlarini tirab to'xtadi. Ehtimol kim, boshqa ko'rishmasmiz. Shu boisdan so'nggi so'zimni aytaman. Sen ustodday, donoyi davronning ilm durdonalarini yo'q qilmoqni niyat qilibsen. Padari poking arvohini o'rtaga solib, bashorat qilaman. Yo bu tuban niyatingdan qaytasen, yo ikki dunyo xor bo'lasan. Inshaalloh, men emas, senday noshariy ishlar qilgan bedillar xor bo'lar. Shahzoda yana boyagiday og'zidan ko'pik sachratib yaqinlasha boshladi. Xalloqi olam o'z bandasi uchun hamvor qilib yaratgan ro'yi zaminni kurrayi ars degan, kavakobi sobitalarni esa falakda charx urib aylanur deb. Qur'oni majidga shak keltirgan senday betafiqlar duchor bo'lar Allohning g'azabiga. Alamli tug'yonda yongan ali xushchi kulmoqchi bo'ldi-yu, kula olmadi. "Vo ajabo", dedi u bo'g'ilib.
ustod yaratgan falak ilmiga shubha qilsang, nechuk boya faqirni munajjim qilmoq istagini bildirding? Nechuk? Shahzoda betoqat qo'l siltab, olib chiq uni deb baqirdi. Daf bo'l Amir, o'zim chiqaman. Ali qushchi Amir jondorni siltab tashlab, eshikni bir tepib ochdi-da, salomxonadan o'zi yurib chiqdi. Mavlona Muhiddin darvozaxonaning tagidagi yertolada o'tirar, to'g'rirog'i dam o'tirar, dam oyoq ostida ivirsib yotgan temir tersak, eski qurol aslaha, egar jabduqlar orasida turtinib surtinib betoqat aylanar edi. Yertola zindonday zimziyo, umrida zindon ko'rmagan Mavlona Muhiddin zindonga tushganiga amin edi. Uydan chiqishda Mavlona uni Ko'ksaroyga so'roqqa chaqirganlariga, so'roqdan keyin qo'yib yuborishlariga amin edi. Qiblagohi Salohiddin Zargar ham quloqiga shunday deb shivirlagan edi. Shuning uchunmi, boshqami, ishqilib yo'lda kelayotganlarida Mavlona so'roq haqida emas, ko'proq ali qushchi bilan bo'ladigan yuzlashish to'g'risida o'ylagan, chunki uni o'ylashi bilan rasadxonadagi to'qnashuv esiga tushgan edi. Bu uchrashuv sira xayolidan chiqmas, har eslaganda Alining yodingda bo'lg'ay Mavlona Muhiddin, tepangda ustodning arvohi bordir degan so'zlari quloqlari ostida yangraganday bo'lardi. Ko'ksaroyga yetib otdan tushayotganlarida ham go'yo hozir ali qushchi kutib oladiganday yuragi orqasiga tortib ketdi. Lekin uni ali qushchi emas, turqi tarovatlari sovuq, qo'rs yasovullar qarshi olishdi. Darvozaxonadan olib o'tishgach, xuddi quduqqa tushayotganday tek zinalardan yurib, qandaydir yertolaga boshlab tushishdi-da, shu zimziyo zindonga itarib yuborib, eshikni zanjirlashdi. Hamisha Ko'ksaroyga chaqirilganida serjilo, charog'on xonalarda, shohi va kimxob ko'rpachalarda o'tirib, ustodning gulgun suhbatlarini tinglashga o'rgangan Mavlona Muhiddin es xushidan ayrilganday qayerga kelib qolganini tushuna olmay uzoq turdi. Uni oyoqlari ostida izg'ib yurgan kalamushlar hushiga keltirdi. U sochlari tikka bo'lib o'zini eshikka otdi. Jon talvasasida nimjon mushlari bilan eshikni do'pposladi. Og'ir mis halqalardan ushlab yulqidi. Lekin temir bilan qoplangan zilday eshik qimirlamadi ham. Qo'rquv va dahshatdan sovuq ter bosgan Mavlono eshikni qo'llari qonaganicha dub bosladi. Keyin uni ochishga ojiz ekani, bu sovuq qabrga tiriklay ko'milganini o'yladi-yu, yerga tiz cho'kib, yosh boladay hungrab yubordi. Yo Parvardigori olam, osiy bandangni o'zing kechirgaysan. U ko'zlaridan tirqirab oqqan yosh tomchilarini qo'llari bilan artib, yum-yum yig'lar ekan, bu jahannamga tiriklay ko'milgani bejiz emasligini, Haq taolo oldida kechirilmas gunoh qilganini o'ylab, o'zidan koyinishga tutindi. Ha, u kecha-yu kunduz toat ibodat qilib, xilvatda istig'for aytib o'tirish o'rniga dahriy shohga shogird tushib, dahriy ilmlar ila shug'ullandi. Ul sarvari koinotning dargohi ilohiysiga ko'z tikdi. Allohdan qo'rqmay, falakiyot sirlarini ochmoqqa jazm qildi. Shaytonning izmiga kirib, ko'p noshariy ishlar qildi. Endi Haq taolodan qo'rqmoq o'rniga uning noshukur bandasi ali qushchidan qo'rqib o'tiribdi. Egar jabduq va temir tersaklar orasida izg'ib yurgan kalamushlar yana oyog'idan tortqiladi. Mavlona o'rnidan sakrab turdi. Yana boyagiday sochi tikka bo'lib, o'zini eshikka otdi-yu, butun vujudi quloqqa aylanib, qotib qoldi. Tik pillapoyalardan tushib kelayotgan dukur-dukur oyoq tovushlari eshitilardi. Yo Parvardigor, o'z hifzi himoyatingga olg'aysen. Dukur-dukur oyoq tovushlari yaqinlashib, qulf kalitlarning sharaq-shurog'i eshitildi. Og'ir eshik g'irchillab ochilib, tor yo'lakda mashal ushlagan ikki yasovul ko'rindi. Mavlona Muhiddin, men, Kamina. Mavlona Muhiddin o'zini mashalga otdi. Mashal ushlagan g'ilay sipoh uni yelkasidan ushlab qattiq silkidi. To'xta, aqlingdan ozibsen Mavlona, orqamdan yur.
Mavlona Muhiddin tor yo'lakning sovuq devorlarini paypaslab, tik zinaning pog'onalaridan apil-tapil xatlab yuqori ko'tarilarkan, yana o'pkasi to'lib ko'ziga yosh oldi. Vo darig, nahot tag'in bu yorug' dunyoni ko'rmoq nasib bo'lur. Zimiston yo'lakdan o'tgach, oldinda borayotgan yasovullar, uni qandaydir bostirmalar, otlar kishnagan otxonalar, gurs-gurs bosqon urilib, temir tersaklar taraq-turuq qilgan yer to'lalar yonidan olib o'tishdi. Hovliga chiqqanlari hamon Mavlononing ko'zi osmon to'la yulduzlarga. Ko'ksaroy gumbazining ustida osilib qolgan va go'yo sof tilladan yasalganday tiniq yaltillagan yarim oyga tushdi. Tushdi-yu, darhol ko'zini olib qochdi. Nazarida ko'kda milt-milt yongan yulduzlarga qarash shakkoklik bo'ladiganday tuyulib, gunohkor bandangni o'zing kechirgay sen Tangrim deb qo'ydi. U qayoqadir shoshar, lekin nega shoshayotganini o'zi ham bilmas, hamma narsa tushida bo'layotganday tuyular edi. Quduqday chuqur, mudhish yertoladan keyin ular kirgan charog'on xonalar, oltin shamdonlarda yongan yuzlarcha shamlar, qubbasimon lojuvard shiflarda tovlangan tilla qandillar, oyoq ostiga to'shalgan mayin ipak gilamlar uni g'alati holatga solib qo'ydi. U go'yo bu muzayyan serhasham xonalardan tushida o'tib borayotganday bo'lar, boyagi mudhish go'r ham, bu charog'on xonalar ham hammasi tush bo'lib chiqishini tilar edi. U faqat chetlariga dur va injuq qadalgan o'ymakor eshik oldida to'xtab, ko'k kimxob to'n kiygan sersavlat odamni ko'rgandagina hushiga keldi. Bu odamni u qayerdadir uchratgan edi. Ha, uni qudasi Amir Ibrohim Tarxonning uyida ko'rgan edi. Ismi sharifi Amir Sulton Jondor Tarxon edi chamasi. Amir Jondorning qip-qizil sersoqol yuzida achinish ifodasi jilva qildi. U qovog'ini o'yib, "Tugmalaringizni soling, sallangizni tuzating, Mavlono," dedi. "Hozir davlat panohiga qulluqqa kirasiz." Mavlono Muhiddin shosha-pisha movut chakmonining tugmalarini soldi. Ixtiyoriga bo'ysunmagan qaltiroq qo'llari bilan sallasini tuzatgan bo'ldi. Ichkariga kirib ketgan Amir Jondor qaytib chiqib imo qildi. "Kiring." Mavlono Muhiddin yana tush ko'rayotganday bo'lib ichkariga kirdi. Kirdi-yu, odatda ustod Mirzo Ulug'bek o'tiradigan oltin taxt yonida qovog'ini solib turgan, sirak mo'ylovi g'alati dikraygan, zahil yuzli novcha odamni ko'rib, poyga tiz cho'kdi. Qo'llarini ko'ksida qovushtirib, taxt yonida oyoqlarini kerib turgan Mirzo Abdullatov yer ostidan Amir Jondorga ko'z tashladi. "Mavlono Muhiddin shumi?" "Shu," bosh irg'adi Amir Jondor. Shahzoda istehzoli jilmayib labini tishladi. U Mavlono Muhiddinni birinchi ko'rishi edi, lekin dong'i aliq uchidan kam bo'lmagan bu odamning risolalarini ham mutolaa qilgan edi. Mutolaa qilgan paytlarida mashhur risolalarning muallifi unga nechundir tamom boshqacha, nigohi o'tkir, soqoli ko'ksiga tushgan, kalondimoq bir alloma bo'lib tuyulgan edi. Shahzoda bu odamning o'z e'tiqodidan voz kechib, bosh egib kelgan bu allomaning aliq uchidan ham zabardast va shiddatliroq bo'lishini istar edi. Bu yerda esa qora movut chakmoni ozg'in tanasida qopday shalviragan nimjongina bir kimsa oyoqlari ostida yumalab yotardi. Mirzo Abdullatov bir-bir bosib uning tepasiga bordi. "O'rningizdan turing, Mavlono." Mavlono Muhiddin shosha-pisha o'rnidan turib, shahzodaga ko'z qarini tashladi-da, singan tayoqday ikki bukilganicha qotib qoldi. Shahzodani uning ko'zlari hayratga soldi. Mavlononing qo'rquvdan katta ochilgan ko'zlari xuddi go'zal nozaninlarning ko'zlariday serkiprik va allaqanday ma'sum edi. Shu sabab bo'ldimi, negadir shaxtidan tushib, "Nechun qaltiraysiz, Mavlono?" dedi. "Yuqoriga o'ting, o'ltiring." Mavlono Muhiddinning javdirab turgan ma'sum ko'zlarida qo'rquv aralash ta'jub aks etdi. U xuddi uyqudan uyg'ongan odamday talmovsirab, "Qulluq vali ne'mat," deb g'udrandi. "Kamina oyog'ingizga yukunmoq tilagida keldim." "Yuqoriga o'ting, o'ltiring, Mavlono." Shahzoda kulib, ustiga ipak ko'rpacha yopilgan kursini ko'rsatdi. Shahzodaning kulganini ko'rib, Amir Jondor ham kulimsiradi. "O'ting, Mavlono, o'ting."
Mavlona Muhiddin go'yo bu kutilmagan takallufga inonmaganday, jur'atsizgina yurib borib, shahzoda ko'rsatgan kursiga omonatgina o'ltirdi. Thank you.